C-Sharp dasturlash tilini o'rganishdagi keyingi darsimizga davom etamiz o'rtoqlar. O'tgan dars qanday yangi proyekt hosil qilishni, yaratishni o'rgangan edik. Bugun xuddi o'sha kelgan joyimizdan davom etamiz. Sizlar ham o'sha dasturni, yaratilgan proyektni Visual Studio dasturida ochib boshlashingiz mumkin. Hop, mana shu bizning hozirgi dasturimiz, yaratgan dasturimiz deylik. Bu yerda ko'p narsalar bor. Har bitta qatorni bitta-bitta tushuntirib o'tish kerak aslida, lekin buning iloji yo'q. Nega desangiz, masalan, bir o'quvchiga, quruvchiga uyni qurishni birdaniga o'rgatib bo'lmaydi. Kallasi, ya'ni odamni aqli qamrab ololmaydi hamma narsani. Sekin-sekin, bosqichma-bosqich, bitta-bitta o'rganib chiqilib, to shu uy qurish darajasiga chiqish mumkin, masalan, usta bo'ladi oxiri. Bu yerda ko'rib turganingizdek, sistem, namespace, class degan narsalar bor. Bu 3 ta bosqich turibdi, masalan, 3 ta pog'ona va 4-inchisida bizning 4-inchi oxirgi qism turibdi. Mana shu qism metod yoki Unity o'rganayotganimizda C-Sharp kodi yozganimizda ko'rdinglar. Funksiya deb atashimiz mumkin. Bu bir metod. Programmamız işlegende mana şu kısım bizge korunadigan, işleydigan kısmı mana şu. Class, ondan keyingi bitti tepedigi puanı. Namespace, ondan yana bitti tepa baskıç. Hamasi mana şu oxiridagi metod ishlashi uchun mana shu qismlar hammasi kerak. Lekin hozir class nima, namespace nima, bularni tushuntirishning iloji yo'q. Yangi boshlovchi dasturlashga yangi kirgan odamga. Oldin birinchi, ya'ni uy qurishda nima qilinadi? Poydevor, g'isht yasaladi masalan. G'isht yasashni, mana shuni g'isht deb hisoblasak, g'isht yasashni o'rgatsam hozir sizga. Undan keyin beton yasash, keyin devor qurish masalan deylik. O'zidan o'zi tushunilib ketiladi. Hop, bizga dasturimiz ishlaganda mana shu funksiya ishlarkan, mana shu ichidagi yozgan kodimiz ishlaydi. Biz hozir buni o'chirib tashlaymiz. O'zimizning kodimizni o'zimiz yozamiz shuni. Nima qilamiz? Konsolga bir xabar yozdiramiz. Uning uchun konsol nuqta write line. Nima degani bu write line? Write line ya'ni bir qatorga biron narsa yoz degani. Buni yozdik. Endi Unity'de yana ko'rgandinglar, qavs ochish kerak bo'ladi. Va nuqta virgul. Bu orfografik shunday qoida. Bu qatordagi kodni tugaganligini bildiradi, nuqta virgul. Endi mana bu qavsni ichi, nimaga qavs deyishingiz mumkin? Bu qavsni ichiga parametr yoziladi. Ya'ni mana bu yerda write line'ga olib borsangiz, write line nima qilishi haqida o'zi ma'lumot beradi. Endi bu qavsning ichiga esa nimani yozishimiz har xil parametr bo'lishi mumkin. Raqam bo'lishi mumkin, bir narsaning yig'indisi bo'lishi mumkin. Bundoq olib ko'rsatadigan bo'lsam, mana bu yerda ko'rganingizdek 17 dan ko'proq turdagi parametrlarni kiritish mumkin. Eng oddiysidan boshlaymiz. Eng oddiysi nima? Bir qandaydir oddiy yozuvni chiqarish.
string ya'ni o'zgaruvchi string. Stringni qanday belgilaymiz? Qo'sh tirnoq bilan. Qo'sh tirnoqning ichidagi har qanday yozilgan narsani kompyuter string deb qabul qiladi. Xo'p, nima deb yozamiz? Men keldim. Kelajakdan. Deylik masalan. Xo'p, endi hozir buni run qilsam, programmani ishlatish uchun run bosiladi. Mana bu yerda. Run with custom configuration qilish mumkin. Yoki mana bu yerdan o'zini mana bu bitta knopka bor. Shuni bosish orqali programma ishlatiladi, ishga tushiriladi. Xo'p, hozir yozsam, menda Mac kompyuter bo'lganligi uchun konsolni ochadi va bu qatorni, bu kodni yozib bizga ko'rsatadi. Lekin Windows bo'lsa, agar siz Windows ishlatayotgan bo'lsangiz, Windowsda konsol da buni yozadi-da chiqib ketadi. Ya'ni sekundlarning ichida shu vazifa bajariladi, siz sezmay qolasiz. Uning uchun yana bitta kod yozamiz. O'qitish, o'shani toki boshqa bir knopka bosilgunga qadar o'sha konsolni o'qib turishi haqidagi komandani yozamiz. Console nuqta read key. Nima bo'lsam, mana shunday komanda. Bunga ham qo'sh tirnoqni yo'q, qo'sh tirnoq emas, qavsni va nuqta virgulni yozib qo'yamiz. Bu yerga hech qanday parametr yozishimiz kerak emas. Endi ishlatib ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, mana birinchi qatorga konsolni sizda ham Windowsda ham shunday qora oyna chiqqan bo'lishi kerak. Men keldim degan, mana shu biz mana bu yerga nima yozilgan bo'lsa, mana shuni bu yerga chiqarish. Mana keyingi boshqa knopkani bosgandim, bu narsadan chiqib ketdi. Endi mana bu yerda yana bir narsani aytib ketaman. Bu bir qator. Agar ko'p qatorli narsa qo'shishni xohlasangiz, mana bu yerga teskari backslash deyiladi. Slashni orqa tarafi va n degan kichkina harfni qo'yib, keyingi narsani yozsangiz, u narsa keyingi qatorga yoziladi. Keyingi qator deylik masalan. Endi ishlatib ko'ramiz. Ko'rganingizdek, men kelajakdan va keyingi mana bu yerda probel tashlab ketdi. Probelni mana bu yerda qo'yganligim uchun buni olib tashlaymiz. Ko'rganingizdek, buni birinchi qatorga, buni esa ikkinchi qatorga yozib chiqardi. Qandaydir bir harfga yoki enterga bossangiz, o'sha u dasturdan chiqib ketadi. Agar Windowsda sizda boshqacha ishlagan bo'lsa, kommentlarda savolingizni qoldiring. Windowsda sinab ko'rmaganimga ancha bo'lgan, shuning uchun ba'zi o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ko'rishguncha.